politsiya bilan to'qnashgan Istanbuldagi Bo'g'ozichi yoki Bosfor universiteti talabalari hibs qilindilar. Namoyishchilar hibsga olingan 4 talabaga hamfikr birdamlik maqsadida chiqqanlar. 4 talaba esa muqaddas islom dini ramzlarini tahqirlashda ayblanmoqdalar. Ular muqaddas Ka'bani LGBTning kamalak ramzi bayrog'i bilan chizgani aytilmoqda. Oxirgi yillarda Turkiyada LGBT jamoasi a'zolarining ortgani, hukumatning esa ularga nisbatan bosimni kuchaytirgani kuzatiladi. O'z partiyasining qurultoyida ma'ruza qilgan prezident Erdo'g'on LGBTga moyil yoshlarni qoraladi. Gençliğimizi inshaalloh biz kelajakni LGBT yoshlariga emas, millatimizning shonli tarixiga mos yoshlarga qoldiramiz. Sizlar kompyuter klavishlari bilan ishlayotgan yoshlarsiz. Sizlar buzg'unchilik qiladigan LGBT yoshlar emas, aksincha o'ksigan qalblarga tasalli beradigan yoshlarsiz, dedi prezident Erdo'g'on. Bosfor universiteti talabalari anchadan buyon chetdan rektor tayinlanishiga qarshi norozilik uyushtirib kelishadi. Talabalar ishonishicha, yangi rektor qudratdagi AK partiyasiga bog'liq odam va uning o'zlariga rahbar bo'lishini xohlamaydilar.